Shu sutni menga soting, janob Robih. Uzr, sotolmayman, janob. Men sutni eng avval ota-onamga beraman. Keyin bola chaqamga beraman. Shundan keyin ortsa boshqalarga sotaman. Oldin ota-onamga beraman deb o'zimga va'da berganman. Qani sutdan iching, onajon. Yangi sog'ilgan sut. Chanqaganim yo'q, bolajonim. Iltimos, onajon. Men uchun bitta ho'plang. Sutga baraka yog'ilsin. Iltimos. Alloh senga baraka bersin. Alloh rozi bo'lsin sendan. Bosh ustiga, otajon. Osh bo'lsin. Robi, ketdimi? Bugun ko'rmadim. Yo'q, hali kelgani yo'q. Assalomu alaykum, o. Iya, uxlab qolishibdi-ku. Mayli. Shu yerda kutib turaman. Otajon, rosa qornim ochdi, ozgina sut bering. Meni kechir, qizim. Oldin otam bilan onamga beraman, bilasan-ku. Chidolmayapman, otajon. Ota-onamdan oldin hech kimga sut bermayman deb o'zimga va'da berganman-da, qizim. Assalomu alaykum, onajon. Assalomu alaykum, otajon. Qani sutdan ichinglar. Osh bo'lsin. Obbo, biz uxlab qolibmiz-ku. Sen tuni bilan ko'zani ko'tarib o'tiraverdingmi? Qo'llaring ham qotib qopti-ku, bolajonim. يا مرحبا.